2021 yil 24-oktyabr kuni bo'ladigan O'zbekiston Respublikasi prezidenti saylovida o'zimga munosib nomzodga ovoz beraman. Siz ham o'zingizga munosib nomzodga ovoz bering. Мне не безразлично моё будущее и будущее моей страны. Поэтому 24 октября я пойду голосовать за будущего президента Узбекистана. Мен yosh saylovchiman va o'z kelajagimga befarq emasman. Siz ham saylovlarda faol ishtirok etib, o'zingizga munosib bo'lgan nomzodga ovoz bering. Men o'z kelajagimga befarq emasman. Siz ham saylovda ishtirok etib, o'zingiz munosib deb bilgan nomzodga ovoz bering.